Şu kullarda online şekilde Global Cənub Avazı Summit'i ötkəzilməkdə. Bugün Özbekistan Respublikası Prezidenti Şavkat Mirziyoyev ushbu summitning yalpi majlisida nutq sözlədi. Tafsilotlar bilan dastlabki sharhimizda tanıştıramız. O'zbekiston xalqaro hamkorlikni, o'zaro aloqalarni rivojlantirish orqali, shuningdek, ko'p tomonlama va mintaqaviy muloqot platformalari formatida izchil kengaytirishga intilyapti. Har bir forum doirasida mamlakatimiz rahbari ko'p qirrali hamkorlikni kengaytirishga qaratilgan tashabbuslarni ilgari surmoqda. Hindiston Respublikasi bosh vaziri Narendra Modi raisligida onlayn shaklda o'tkazilgan Global Janub ovozi sammiti xalqaro hamjamiyat bilan munosabatlar istiqbolida yana bir muhim muloqot maydoni bo'ldi. O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Shavkat Mirziyoyev mazkur summitning yalpi majlisida ishtirok etdi. Hindistonning katta 20-talikka raisligi doirasida tashkil etilgan tadbirda, shuningdek, Vietnam Respublikasi Prezidenti Nguyen Xuan Phuc, Guyana Respublikasi Prezidenti Muhammad Irfon Ali, Mozambik Respublikasi Prezidenti Filipe Nyusi, Senegal Respublikasi Prezidenti Maki Sall, Bangladesh Xalq Respublikasi Bosh Vaziri Shayx Hasina, Mo'g'uliston Bosh Vaziri Lusan Namsrayn Ouyun Erdene, Tailand Qirolligi Bosh Vaziri Prayut Chan Ocha, Kamboja Qirolligi Bosh Vaziri Hun Sen va Papua Yangi Gvineya Mustaqil Davlati Bosh Vaziri James Marape qatnashdi. Davlatimiz rahbari bugungi xalqaro vaziyatda kuzatilayotgan dolzarb tendensiyalarga baho berib, rivojlanayotgan mamlakatlar oldida turgan asosiy ustuvor vazifalarga alohida e'tibor qaratdi va qator muhim tashabbuslarni ilgari surdi. Muhtaram Narendra Modi janob oliylari, hurmatli davlat va hukumat rahbarlari, Global Janub ovozi sammiti barcha ishtirokchilarini samimiy qutlashdan g'oyat mamnunman. Hindiston bosh vaziri, hurmatli Modi janoblariga inson manfaatlariga yo'naltirilgan taraqqiyot mavzusidagi bugungi muloqotimizni o'tkazish tashabbusi uchun bildirilgan hamma minnatdorchilik so'zlariga to'liq qo'shilaman. Ushbu forum Hindistonning dunyo yagona oila umum bashariy g'oyasiga sodiq qolayotganidan yaqqol dalolat beradi. Ishonchim komilki, ushbu tadbirimiz xalqaro miqyosda nufuzi, iqtisodiy, texnologik va intellektual salohiyati tobora yuksalib borayotgan Hindistonning G20 dagi raisligi muvaffaqiyatli o'tishiga salmoqli hissa qo'shadi. Hurmatli anjuman ishtirokchilari, bugungi kunda jahon hamjamiyati turli qarama-qarshilik va ziddiyatlarning keskinlashuvi, iqtisodiy inqirozning salbiy oqibatlariga duch kelmoqda. Biz xalqaro munosabatlarda ochiq muloqot va o'zaro ishonchning tobora kamayib borayotganiga guvoh bo'lmoqdamiz. Koronavirus pandemiyasi, oziq-ovqat va energetika xavfsizligi masalalari hamda ekologik muammolar global taraqqiyotning istiqbollariga salbiy ta'sir ko'rsatmoqda. Bunday murakkab sharoitda ayniqsa mamlakatlarimiz barqaror rivojlanish maqsadlariga erishishi yo'lida ko'plab yangi to'siqlar paydo bo'lmoqda. Ayni paytda Birlashgan Millatlar Tashkilotining hech kim ortda qolmasligi zarur degan asosiy tamoyili yanada dolzarb tus olmoqda. Shu o'rinda Hindistonning rivojlanayotgan mamlakatlar bilan o'zaro manfaatli va samarali aloqalarini mustahkamlashda faol o'rni va rolini alohida ta'kidlab o'tmoqchiman. So'nggi yillarda O'zbekiston va Hindiston o'rtasidagi strategik sheriklik va amaliy hamkorlik munosabatlari mutlaqo yangi bosqichga ko'tarildi va xalqlarimiz umumiy manfaatlariga xizmat qilmoqda. Hurmatli davlat va hukumat rahbarlari, bugun yangi O'zbekistonda keng ko'lamli islohotlar ishchil davom etmoqda. Siyosatimizning markazida inson qadri va uning manfaatlarini ta'minlash eng ulug' maqsad va vazifa etib belgilangan.
taraqqiyot strategiyamizning asosiy mazmuni qonun ustuvorligi va inson kapitalini rivojlantirish, adolatli va kuchli fuqarolik jamiyatini barpo etishdan iboratdir. Biz o'z oldimizga yaqin kelajakda inklyuziv va barqaror iqtisodiy o'sishni ta'minlash, mamlakatda kambag'allikni 2 barobarga qisqartirish kabi katta reja qo'yganmiz. Ushbu marralarga erishish uchun 2023 yil O'zbekistonda insonga e'tibor va sifatli ta'lim yili deb e'lon qilindi. Mamlakatimizda zamonaviy ta'lim va kasblarni egallash imkoniyatini kengaytirish uchun barcha sharoitlar yaratilmoqda. Ehtiyojmand aholi qatlamini samarali ijtimoiy himoya qilish, ularni malakali va sifatli tibbiy xizmatlar bilan ta'minlashga alohida e'tibor qaratilmoqda. Biz ortga qaytmas tus olgan islohotlarimizni ishchil davom ettirish yo'lida xalqaro sheriklar bilan yaqin hamkorlikka doimo ochiqmiz. Hurmatli sammit ishtirokchilari, O'zbekiston Hindistonning G20 ga raisligi va uning doirasidagi ilgari surayotgan ustuvor maqsad va ezgu intilishlarni har tomonlama qo'llab-quvvatlaydi. Uchrashuvimiz kun tartibiga kiritilgan masalalar bo'yicha quyidagi amaliy takliflarni bildirmoqchiman. Bugungi kunda mavjud xalqaro savdo tizimini takomillashtirishimiz zarur. Buni davrni o'zi takoza etmoqda. Bu jarayonda global janub ovozi albatta e'tiborga olinishi kerak. Rivojlanayotgan mamlakatlarning salohiyatlarini ro'yobga chiqarish uchun zarur sharoitlar yaratilishi lozim. Afsuski, asosiy bozorlarga chiqishda mamlakatlarimiz hamon turli to'siq va cheklovlarga duch kelmoqda. Davlatlarimiz o'z sanoat va agrar salohiyati yirik ichki bozorlariga ega ekanini inobatga olib, global darajada adolatli raqobat muhitini yaratish masalasida umumiy yondashuvlarni ishlab chiqish muhimdir. Bundan tashqari, rivojlanayotgan davlatlarning energetika va oziq-ovqat xavfsizligini ta'minlash, global logistika va qo'shimcha qiymat zanjirlarini yaratish, investitsiya va eng zamonaviy texnologiyalarni jalb etishda ko'maklashish masalalari jahon sammiti kun tartibidan o'rin olishi kerak deb hisoblaymiz. Yana bir strategik masala Yevrosiyo mintaqasidagi asosiy transport arteriyalaridan biri bo'lgan shimol-janub xalqaro yo'lagini rivojlantirishni qo'llab-quvvatlaymiz. Biz markaziy va janubiy Osiyo o'zaro bog'liqligini kuchaytirishga qaratilgan Afg'oniston orqali Hind okeaniga chiqadigan temir yo'lni qurish loyihasini faol ilgari surmoqda biz. Hamkorlarimizni ushbu o'ta muhim loyihada ishtirok etishga taklif qilamiz. Tahlillar shuni ko'rsatmoqdaki, yashil iqtisodiyotga o'tish sharoitida taraqqiy etgan va rivojlanayotgan mamlakatlar o'rtasidagi katta texnologik farq o'sib bormoqda. Biz jahonning yetakchi davlatlari ko'magida global janub uchun yashil texnologiya va innovatsiyalar axborot bankini yaratish vaqti keldi deb o'ylaymiz. Navbatdagi dolzarb masala inson kapitalini rivojlantirish va professional ta'lim sifatini oshirishdir. Biz Hindiston bilan ta'lim sohasida hamkorligimizni jadal olib borishdan manfaatdormiz. Hurmatli hamkasblar, inson manfaatlariga yo'naltirilgan taraqqiyot zaminida aynan yosh avlodni barkamol etib tarbiyalash masalasi asosiy o'rin egallashi lozim. Iqtidorli yoshlarimizni iqlim o'zgarishi va suv resurslaridan oqilona foydalanish, muqobil energetika, raqamlashtirish va boshqa ustuvor sohalardagi milliy va xalqaro dasturlarni ishlab chiqishga keng jalb etishimiz kerak. Shundan kelib chiqib, mamlakatlarimiz o'rtasida janub yoshlari ovozi doimiy muloqot platformasini tashkil etish taklifini ilgari surmoqchiman.
hurmatli hamkasblar, bugungi kunda dunyoda avj olayotgan turli to'qnashuvlarning salbiy oqibatlari birinchi galda rivojlanayotgan mamlakatlarda sezilmoqda. Ishonchim komilki, qadrli birodarim Narendra Modi tabiri bilan aytganda Buddha va Gandhi vatani bo'lmuş Hindistonning G20 dagi raisligi doirasida global miqyosdagi tinchlik va xavfsizlikni ta'minlash uchun yangi taklif va g'oyalar dunyo hamjamiyatiga taqdim etiladi. O'zbekiston ham ushbu yo'nalishda ilgari surayotgan Afg'oniston muammosini hal etish bo'yicha xalqaro muloqot guruhini shakllantirish taklifini qo'llab-quvvatlaysizlar deb umid qilaman. Hurmatli do'stlar, biz Hindistonning rivojlanayotgan mamlakatlar manfaatlarini xalqaro miqyosda samarali himoya qilish yo'lidagi faol sa'y-harakatlariga hamisha ko'makdoshmiz. Hech shubhasiz bugungi barcha taklif va tashabbuslar inson manfaati va barqaror taraqqiyot maqsadlariga xizmat qiladi. Fursatdan foydalanib, do'st Hindiston xalqini yaqinlashib kelayotgan mamlakatning milliy bayrami Respublika kuni bilan chin dildan samimiy tabriklayman. E'tiboringiz uchun rahmat. Summitda so'z olgan davlat va hukumat rahbarlari prezidentimiz tomonidan bildirilgan fikrlar, ilgari surilgan taklif va tashabbuslarni qo'llab-quvvatlab, turli yo'nalishlarda o'zaro aloqalarni faollashtirish, rivojlanayotgan mamlakatlarning manfaatlariga taalluqli ko'plab dolzarb masalalar haqida o'z fikrlarini bayon qildilar. Summit onlayn shaklda o'tgan bo'lsa-da, munosabatlar yanada yaqinlashdi. O'zaro yaqinlik albatta hamkorlik rishtalarini mustahkamlashga kuchli rag'bat beradi. Prezidentimiz Global Janub ovozi summitida ishtirok etib, bir qator tashabbuslarni, o'ylaymanki, muhim tashabbuslarni ilgari surdilar. Davlatimiz rahbari xalqaro savdo tizimini takomillashtirish, rivojlanayotgan mamlakatlar salohiyatini ro'yobga chiqarish, adolatli raqobat muhitini yaratish zarurligini ta'kidlab o'tdilar. Hozirgi kunda oziq-ovqat xavfsizligi juda muhim ahamiyat kasb etmoqda, ayniqsa hozirgi global pandemiya davridan keyin hamda geosiyosiy vaziyatdan kelib chiqib, butun jahonda hozir oziq-ovqat xavfsizligi bo'yicha juda dolzarb masalalar, muammolar ko'tarilyapti. Va davlatimiz rahbarining jahon yalpi ichki mahsulotining 85%ini qamrab olgan bu tashkilot, ya'ni G20 tashkilotining e'tiborini qaratishlar orqali oziq-ovqat xavfsizligini ta'minlashdagi hamkorlikdagi ishlari bu transchegaraviy masalalarni yechilishi hamda har qanday mamlakatning iqtisodiyotini rivojlanishiga juda ijobiy ta'sir qiladi. Respublikamizda oxirgi yillardagi bo'layotgan islohotlarning natijasi tufayli Qishloq xo'jaligi vazirligi G20 tashkilotiga a'zo davlatlar bilan hamkorlikni yo'lga qo'yib, birgalikda ishlarni olib bormoqda. Jumladan, O'zbekiston tarixida ilk bor joriy yilda Samarqand shahrida oziq-ovqat xavfsizligi bo'yicha xalqaro konferensiya bo'lib o'tishi kutilmoqda. Va bu tadbirda oziq-ovqat xavfsizligini ta'minlash bo'yicha chora-tadbirlar, xalqaro o'sha yuk tashishdagi bo'layotgan muammolarni bartaraf etish, ularni oldini olish bo'yicha masalalar, takliflar ishlab chiqilib, oziq-ovqat xavfsizligini ta'minlashda ahamiyatli amaliyotlar yo'lga qo'yiladi. Tadbirdan ko'zlangan asosiy maqsadlar: rivojlanayotgan mamlakatlar manfaatlarini dunyo miqyosida ilgari surish, iqtisodiyot, ekologiya, energetika va oziq-ovqat xavfsizligi, ta'lim, sog'liqni saqlash, inson kapitalini rivojlantirish va boshqa bir qator dolzarb mavzular bo'yicha o'zaro fikr almashish hamda xalqaro hamkorlikni mustahkamlash bo'yicha aniq takliflar ishlab chiqarish. Prezidentimizning iqlim o'zgarishi masalalari bo'yicha xalqaro hamkorlikni mustahkamlash borasida surgan tashabbuslari alohida ahamiyat kasb etadi. Janub yoshlari ovozi doimiy muloqot platformasini yaratish, yashil texnologiyalar va innovatsiyalar axborot bankini shakllantirish borasidagi tashabbuslari ishtirokchilarining alohida e'tiborini tortdi desak to'g'ri bo'ladi. Prezidentimizning nufuzli anjumandagi ma'ruzalari, kun tartibidagi turgan dolzarb masalalar bo'yicha bildirgan aniq fikr, mulohazalari va tashabbuslari xalqaro siyosiy va ekspert doiralarida chuqur tahlil qilinadi va xalqaro hamjamiyat tomonidan qo'llab-quvvatlanadi.
Eng asosiysi, prezidentimizning taklif va tashabbuslari hech qanday shubhasiz Hindistonning G20 raisligi kun tartibida o'z aksini topadi. Aytish kerakki, G20 davlatlari bu dünyanın en yetakchi rivojlangan mamlakatlar ve rivojlanib kelayotgan katta mamlakatlardan iborat bo'lgan uyushma hisoblanadi. Bu xalqaro uyushma doirasida dünyanın hozirgi ishlab chiqarayotgan yalpi ichki mahsulotining 85% qamrab olgan mamlakatlar. Global janub mamlakatlari aholisi dünyanın 80% tashkil qiladi. Ko'pida yoshlarni aholining umumiy tarkibiy qismidagi ulushi yuqori va bu yoshlar mamlakatlarning kelajagini, istiqbolini yaqin 25 yil, 30 yil ichida belgilab beradigan avlod sifatida yuzaga kelyapti. Mana shu yoshlarni doimiy ravishda muloqot maydonini yaratish, ya'ni global janub yoshlari ovozini tashkil qilish, muammolarni oldini olish, bartaraf qilish va ularni salbiy holatini neytrallashtirish uchun uyushgan holda harakat qilishimiz kerak bo'ladi. Adolatli savdo, iqtisodiy munosabatlarni yangi tizimini shakllantirish bo'yicha fikrlarini ham aytib o'tdilar. Bu sammitga O'zbekiston Respublikasi prezidentini ishtirokini so'ralgani Hindiston tomonidan va O'zbekistonni xalqaro hamjamiyatda og'ir surayotgan bir qator tashabbuslarni xalqaro hamjamiyat tomonidan shu e'tirof etilayotganini belgisi. Nimaki og'ir surayotgan har bitta tashabbusi orqasida juda ham ko'plab hisob-kitoblar va amalga oshirsa bo'ladigan holatlar, ya'ni biz konstruktiv, pragmatik yondashuv nuqtai nazaridan mana shu muammolar davlatimiz rahbarining Global Janub ovozi sammitidagi nutqida asosiy urg'ulardan bittasi transport yo'nalishlarini rivojlantirish, jumladan janub va shimoliy mintaqani bir-biriga bog'laydigan koridorni rivojlantirish bo'yicha urg'u berildi. Ta'kidlash joizki, bu yo'nalishning asosiy qismlaridan biri O'zbekiston tomonidan taklif qilingan Trans-Afg'on koridorini rivojlantirish katta hissa qo'shadi. Ushbu yo'nalishni rivojlantirish maqsadida O'zbekiston ham Afg'oniston, Pokiston loyiha institutlari Afg'onistonda izlanishlar olib borishdi. Undan tashqari O'zbekiston, Pokiston, Afg'oniston vakillari dunyo hamjamiyati, xalqaro tashkilotlarga ushbu yo'nalishni, ushbu koridorni qurish maqsadida moliya va investitsiyani qo'shish uchun targ'ibotlar olib borilmoqda. Bugungi kunda bu Trans-Afg'on koridorni qurilishi O'zbekistonning eksport yuklarini Hind okeani bo'yidagi mamlakatlarga olib chiqish eng qisqa yo'l bo'ladi hamda O'zbekistonni tranzit va eksport salohiyati uchun katta turtki bo'ladi. Trans-Afg'on loyihasini ishga tushishi nafaqat O'zbekiston, balki Markaziy Osiyo davlatlari hamda shimolda joylashgan Rossiya va Yevropa mamlakatlari uchun Hind okeani uchun qisqa yo'l bo'lib xizmat qiladi hamda bu O'zbekistonning alternativ koridorlari ko'payishiga olib keladi.